Murtazayeva Farog'at. 3 yildan beri bo'g'im kasalliklari bilan og'rib kelaman. Qancha qimmat baho ukol dorilar ham hech qanaqa foyda bermadi. Keyin shu Kavrak mahsulotini eshitib, shundan bir oydan beri foydalanib kelyapman. Bir oyni ichiga menga ancha yaxshi o'zgarish bo'ldi, og'riqlar ancha pasaydi, uyqularim yaxshi bo'ldi, hamma tomondan judayam yaxshi foyda ko'ryapman. 3 yillik dardim bir oyga aridi desam ham bo'ladi. Singlim qandaydir, nima desam, og'riq, oyoqlari og'rib, Tushkun holatdami? Tushkun holatga edida u, tushkun holatga tushib qolgandi. Shuni ichgandan beri judayam yaxshi. Ukam har doim qon bosimi yuqori bo'lib, faqat shu bedori yurmasdi, unga ham yaxshi natijalar hozir bo'layapti.